Assalomu alaykum hammaga. Navbatdagi qafaslarimiz tayyor bo'lgan, обзор ni sizlar bilan bo'lishamiz. Qafaslarimiz mana kaptarlar uchun hamda dakan ishqibozlar uchun albatta befarq qoldirmaydi degan umiddamiz. Hop. Mana bunisi 1.40 uzunligi. Oldida mana portichkalari. Ichida 16 ta uyalari bor, eshiklari arka shaklida, taglari обшивка bilan o'ralgan. 32 ta kaptar uchun mo'ljallangan qafasimiz. Ichida parlash xonalari bor. Temir угольный dan bo'lgan. Bunisi esa 2 etajli, 2 xonaga ajratilgan dakan ishqibozlar uchun temir qafasimiz. Mana yo'llari o'ralgan, pastlari mana laklagacha sepib qurityapmiz hozir, xudo xolasa. Bunisi esa kaptarlar uchun mo'ljallangan. Ranglari мокрый. 25 ta katta uyalari bor. Uzunligi 2 metr, balandligi 2.30. Tomlari ham mana o'zgacha bo'lgan, dizaynda bo'lgan. Taglari baquvvat, odam chiqsa bemalol ko'taradi. Kimga shunday xizmatlarimiz kerak bo'lsa, pastda nomerlarimizni qoldiramiz. Rahmat hammaga, salomat bo'linglar.